Jonga deydi bu yangalaring bor-ku. To'g'risi, hayda voraman hozir. Ha, kene ya? Tinchlikmi? Nima urishyapsizlar? Hamma eshityapti. Maylimi gaplashsak? Sekinroq, bu yer dom. Qo'shnilar nima deb o'ylaydi? Voy xudo, nafas olsak bo'ladimi hech bo'lmasa? Nafas olsak. Tur o'rningdan, bu yerda qo'y bo'lmaydi. Qayerga? Ketdik, yur. Mayli, ertaga kelamiz biz. Yaxshi o'tiringlar. Qayoqqa ketyapsizlar? Doda, aeroportga ham yetib keldik. Ancha bo'ldi samolyotga tushmaganimga ham. Biroz hayajonlanib turibman. Hozir samolyotga chiqish registratsiyasi boshlanadi. 12 soatcha uchamiz. Qizim, butun umrim mana shu shaharda o'tdi. Ketayotganingda g'alati bo'larkansan. Xuddi seni kimdir kutayotgandek. Ha, sizni bo'lajak kelin kutadi. Qo'y sen-chi. U ayolni men dodasi tengiman. Ko'nmaydi u. Dadajon, xo'p deng, ko'nadi. Hali qaytib kelib to'y qilamiz. Qarigan chog'ida otang to'y ko'raman deb yuribdimi? Hamma qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Men bu gapni ma'nosini endi tushundim. Yoshligimda ko'p onangni dilini xira qilganman. Rosa urushib berardi. Ana endi jazosini olyapman. Nimani xor qilsang, shunga zor bo'lasan deyishadi. Hechamda onam sizdan hech qachon xafa bo'lmaganlar. Rosa siz bilan juda ham faxrlanardilar. Ishdan kelganingizda o'tirishingizga joy topolmay qolardilar. Sizni qanchalar yaxshi ko'rganlarini bilganingizda edi. O'sha paytda meni dardi xayolim pul topishda bo'lgan faqat. Birdan xotinim o'lib qolsa, nima qilaman degan xayolim fikram kelmagan menga. Xayolimda hamma narsani pulga sotib olsa bo'ladi deb o'ylaganman. Ha, shunaqa. Pulga sotib ololmaydigan narsalar ham bor. Vaqt bo'ldi, dada. Registratsiyaga kech qolmaylik. Mayli. Komil. Labbay. Chamadonlarni chiqarib ketamiz. Xo'p. Amin. Alloh. Alloh. Hop. Opa. Ha. Tinchlikmi? Nima bo'ldi bunga? Nima bo'lardi? Sudda erini ko'rib, asabiylashib o'tiribdi. Kursi ko'ribdi. Tavba, bitta yer ekan u. Oo, nima qilsa bo'ladi senlarni? Degin urug'ing bilan quritish uchun. Bitta yerni epla olmasang, nega birovdan alamini olasan? Ey, kampirshoh, hali siz bu yerga eplab qo'yadigan. O'zida 20 yosh kichkinani. Uni oilasini chirqiratib, maza qilib yuribsanmi? Xotini rosa qarg'ayotgandir seni. Senga nima? Kim bilan yurganim bilan nima ishing bor? Evlasin, sen ham yur kichkinalar bilan. O, yaramas. Qilgan ishingdan ham uyalmaysan ama? O'sha yosh ering seni chilib ketdimi? Senga emas, pulingga ishqoz bo'lgan. O'zingcha xursand yuribsan-da, ha? Ta'ziringni yedingmi, battar bo'l. Bu yerdan chiqqaningda senga it ham qaramaydi. Да молчать, хватит уже. Bo'ldi qillaring. Надоели все. Yotlaring. Men charchadim. Bo'ldi, ketdingmi? Buncha qop ketdingiz? To'yegasini topa olmay qoldim. Yo, zo'rg'a topib pul olib chiqdim. Ano, nenormalnini ko'rdingizmi? Dugonangizmi? Mendan ko'zini uzmasdan qarab o'tirdi. Yo'g'e, u meni hech qanaqa dugonam emas.
oldingi eri bilan ham ajrashibdi-yu. Menga bir bolalan gapirib ketdi o'zicha. Mayli, e'tibor bermay. Ketdik keyingi to'y kech qolamiz. Xo'p, ketdik unda. O'zi hammaga meni hayotim qiziq. Nimaga hamma meni gapiradi? Men ularni gapirmayman-u. Nimaga? Chunki siz qiziqarlisiz, ular qiziqarsiz. Mengachi bir tonna gapirib ketdi. Hozir shunaqa alam qilyapti. Shoshmay tursin. Ertaga boplayman men uni. Mayli, bo'ldi qiling. Charchamadingiz shular bilan urushib. Sizsiz meni sharmanda qilayotgan. Bilasizmi? Nuqul bitta tuflida, bitta ko'ynida video qo'yasan deydi. Hamma pulimni siz olib qo'yapsiz. Bering meni pullarimni, men kiyim olaman ertaga. Mana, oling. Menga kerak emas. Endi menga mashina olib berasiz. O'zingiz olasiz. Mana, pullaringiz qo'lingizda. Borib sotib olaring. Bo'pti, ketdik. Mana keldik. Mehmonxonaga keldikmi biz? Nima qipti? Er-xotinmiz-ku. Nima bo'ladi? Shu ahvolda kiramanmi? Nima qipti ahvolingga? Yangi kelinliging bilinib turibdi. Shoshmay, keling, ko'cha aylanaylik. Gamburger olib bering, qornim ochib ketdi. Yosh bolaga o'xshaysan, hali buni yeging keladi, hali uni yeging keladi. Bo'pti, ichkariga kiraylik, keyin zakaz qilamiz. Ha. Javohir aka, yana har kuni kechqurun shunaqa aylanishga chiqib turaylik. Onam infarkt bo'lib qoladi-yu, har kuni bo'lmasa ham haftada 1-2 marta chiqib turamiz. Kelishdimi? Ketdik. Bo'la qo. Ber qo'lingni. Ehtiyot bo'l. Sekin. Nima bo'ldi? Voy, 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 voy. Kelin kuyovlar bu yerda nima qilib yurishibdi? Nikoh kechamizni nishonlagani keldik. Romantika qilamiz deb siladi-ya? Ha, shunaqa. Bilasanmi, men romantik bo'laman. Mayli, sizlarga xalaqit bermay. Yaxshi bo'lardi. Xalaqit berib bo'ldingiz o'zi. Erchis? Ya'ni siz. Mehmonxonalarda qizlar bilan ko'p yurgansiz-da, to'g'rimi? E'tibor berma, gapiraveradi. Shunga ham kelinchingizni shu yerga olib keldingiz-da? Sen ishing bo'lmasin. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Shunaqamidi? Ha, shunaqa, bo'ldimi? Nima ishing bor senda? Bor ishingni qilsang-chi. Xohlaganimni qilaman, ishimga aralashma meni. Kelin poshsha, siz eringizning hamma gaplariga ham ishonavermang. Buchi bilasizmi, qancha qizlarni shunaqa baxtsiz qilgan? Ishonma. Har krasavchik. Telefonlashamiz. Telefon qiling. Befarosat. Uyati yo'q. Bo'ldi, e'tibor bermagan ketdik. Gapiraveradi bu. Hali bunaqalar ko'p uchraydi. Bo'ldi, endi xafa bo'lavermagan. Javohir aka, buncha o'ynashlaringiz ko'p. Hamma yerdan bitta-bitta chiqib kelaveradi. O'zi qancha qizlar bilan yurgansiz? Ko'p, son-sanog'i yo'q. Tiqilib yotibdi. Uyalmaysiz, ha? Nimaga uyalishim kerak? Erkakchilik yoshlikda bo'lib turadi. Jinoyat qilganim yo'q, o'g'irlik qilganim yo'q. Qizlarni o'zi xohlaydi, nima qilishim kerak? Ayrimlari o'zi keladi, ko'rishaylik deb. Yolg'onchisiz. Rost, to'g'risini aytayapman senga. Mana, Husnoramidi, u ham shunaqalardan. Voy, bu ismlarni ham eslab qopsizmi? Hammasi esimda. Husnora, Diyora, Alina, Shahzoda, Madina, Dilrabo, Zubayda. Voy, bu hammasini eslab qopsiz-ku? Nima qilishim kerak endi? Boring o'sha qizlaringizni oldiga bo'lmasam? Bo'pti, g'azlashdim. Nima g'azlashib bo'lmaydimi, Yulduz? Endi menga qara. Bunaqalar juda ko'p uchraydi hayotda, tushundingmi? Shuncha e'tibor bermagan. Nima qilay endi? Ering krasavchik bo'lsa, menda nima ayb, to'g'rimi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Men shuncha qizlarni ichidan seni qidirganman. Yura qol. Jonim o'zim men. Reception, qara orasmi? Ha, ya, tinchlikmi, nima bo'ldi? Xotiningni bugundan boshlab ko'chaga chiqarmaysan, tushundingmi? Nimaga? Ana qishloqdoshi Anvar degan bola bor. Bunga gap otib yuribdi. Hali ketingdan ergashtirib keldingmi? Tavba deng, aya. Shu yerda ko'rib qoldim u bolani. To'g'risini ayt, avvalgi yigitingmi? Yo'q.
ertaga borib qishloqdan surishtirib kelaman hammasini. Surishtiring ayajon, men u bolani tanimayman, faqat qishloqdoshligimizni bilaman. Tanimasang shu yergacha keladimi? Nomerini ber menga. Menda nomeri yo'q. Aldamang. Kecha SMS keldi-ku, o'zim qo'lingizga berdim. Bering eringizga telefonni ko'shini qaytarib qo'ysin. Qarachi. Sadi Sadulayevich, endi har kuni menga pulni hisobini etasiz. Undachi, iltimos. O'zingizga boshqa admin ola qoling. Pulingiz ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. Omiyman. Siz adminim bo'lasiz. Pulingiz ishonmasiz. Nima kerak bor meni adminligimmi? Tinchgina boshqa ish qilganim yaxshi emasmi? Orqangizdan tufli qo'yninglaringizni ko'tarib charchadim. Kamiga to'yingizda qo'shiqlaringizni qo'ysam, menga ham zarilmi? Unda ko'ra suv ofisda mazza qilib oyog'im ko'tarib yotsam bo'lmaydimi? Boshqasi menga chidolmaydi. Men hech kim bilan chiqisha olmayman, bilasiz. Hamma meni gapiradi. Shuning uchun hammani gapiga quloq solish kerak emas. Unda yashash nima kerak bor? Ularning gapida ham jon bor. Agar yoqmasam, o'zingizga boshqa yer toping. Sizlarga onsonu yoqmasa kechvorish. Sadi Sadulayevich, asabimga tegmang. Men faqat pulimiz hisobli bo'lsin deyapman, xolos. Siz asabimga tegib ketdingiz. Har kuni bitta bahona topasiz. Pul, pul, pul. Minnat qilasiz. Jonimga tegdi meni ham. Men qarang, men sizga pulingizni yig'ib beryapman. Yana baloga qolib ketyapman. Qayerga ham borarding? Bo'ldi, yetar. Qishloqdoshimiz deb aytdim-ku. Siz yosh katta ayol bilan yashaganingizda men demadim-ku. Necha oy meni jinni qilib ustozim dedingiz. Bilsam ham bilmaslikka oldim. Ota-onamga ham bir og'iz indamadim. Shu meni oilam, shu meni erim deb chidadim. Nima? Ham qishlog'im bilan ko'rishib gaplashib qolganimga shunchami? Uyat, insofingiz bormi o'zi sizda? Ey, seni tiling chiqib qoptimi? Ay! Ha? Ay, indama. Xotining homilador. Tilimni sizlar chiqardinglar. Indamaganim sari yerga uravermang. Men ham yerdan chiqqan qizmasman. Yoki bo'yningizga osilib yalinib tekkanmanmi? Yoqmayammanmi ketaman? O'zingizni bosing. Ha, ertaga o'zim borib hammasini surishtirib hal qilib kelaman. Ayajon, o'zi hammasini siz boshladingiz. Siz o'g'lingizni gijgijlamaganingizda bunaqa bo'lmasdi. Ketsa ketaversin. Ha, sizga xotin kerak emas-da. Ayiz uchun uylangansiz-da. O'chir ovozingni. Ketsam qutulasiz-a? O'chir. Ayajon, shu paytgacha sizga indamadim. O'g'lingiz bir necha oydan beri orqa o'g'irib yotadilar. Kampirlarini sog'inib qolgandurlar-da. Boring o'sha qamoqxonaga kampiringiz bilan birga yoting. Sizga xotin emas, o'sha kampir kerak. O'chir ovozingni. Bo'ldi qal. Voy ulmasam ey. Hali shunaqami? Men sendan kutmagan edim. Nima xolislar mendan, ha? Og'irroq bo'ling, kelin. Uysh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, yaxshi keldingmi Dilnoz? Yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Ke, kir. Assalomu alaykum Nurzoda opa. Va alaykum assalom. Kim bu Sadi Sadulayevich? Jiyanim Dilnoz. O'zingiz uyga ishchi kerak dedingiz-ku, tozalab ovqat qiladi. Sizga yordamchi. Men yosh qiz demagandim. Yoshi kattaroq ayol bo'lsin degandim. Menga qarang, begonani uyga kirgiza olmaymiz. Shunga o'zimni jiyanimni aytdim. Yoshing nechida? 15da. Isming nima? Dilnoza. Maktabga borasanmi? Bizda hozir ta'til. Tushunarli.
Katta opamın kızı, boçcam otko geldi de. Çünkü hanına opamge, yordam buladı. Yakşı. Bopta bu masam, konasını korsatayım, kıyımlarını almıştırıp çoy damlayın. Ki, sümkeni ver. Ha. Yür. O da sırasını münakı coylarge gelişti. Bıram bir fayski. Tövbe. Mahira tur evine kanakıpçı deyipti ki münakı soğuk coylarda. Onge hemarsı konfort buluş gerekiydi. Bu yerlerge gelişti hiç kim boşu ki soğumasın da. Assalamu alaikum ayı. Vay yaşı damal değil mi? Ha. Kildin mi? Hop geldim. Kelinizle. Har tugur. Bu yengelerini bizge taşap gittiyle. Ha. Hudoya şükür menge yengele kılıçtı. Ha, yok ey. Endi urf adatla de ayı. Nima deysin? Senge özü gap tasir kılmaydı bolam. Ha. Çay iç. Ana, geldi. Ko'p yashang. Xush kelibsiz, baxtli bo'ling. Rahmat. Rahmat. Baxtli bo'ling. Shunaqa deydim. Rahmat, rahmat, bolam qo'sha qaring. Oyjon, choy yangilab kelaymi? Oyi duo qiling. İşlerim var idi. Oy, nonushta qilmaysanmi? Yo, keyin ko'chada qolaman. Oy, bolam, mayli. Isroman borib kelgin, ishi o'ngidan kelsin. Alloh akbar. Kiyimlarimni almashtirishim kerak-da, hali. Narsalarim bor-ku. Lekin keyin, xo'pmi? Yo, harakat qilaman, oyi. Boraman, gaplashib kelaman. Ehtiyot bo'l. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Xo'p. Ey, Yulduz. Labbi. Kiyimlarimni tayyorlab ber. Hozir. Kelmaysan deb o'ylagandim. Meni unutvordi. Pulimni shilib qochib ketdi deb o'ylagandim. O'z oyog'im bilan kelibsan. Kutmagandim. Vaqtida xabar olmadim. Mohira to'rayman. Yuzizga nima qildi? Yiqilib tushdim. Aliga Mohira to'rayimda men advokat bilan gaplashdim. Klinikani chiqishingiz bilan nomingizga o'tkazib beramiz. Hamma narsa shundoq turibdi. Litsenziyani yopib qo'yganiga hali tiklaganim yo'q. Maftuna bilan uchrashgandim. Klinikani sotib pulini bergin dedi. Lekin men bermadim. İşlatib olsa siz hech narsasiz qolib ketmang degandim. Nima deysiz? Anavi ikkita do'konchi. Ular ham turibdi. Agar sotsangiz sotaman. Hozir bu yerga pul sarflash kerak emas. Barabir sizni chiqara olmaymiz. Qamalishingiz kerak. Ma'lum muddat jazo o'tashingiz kerak. 1-2 yildan keyin amnesiyaga tushirib chiqarib olamiz. Ungacha o'lib qolmasam bo'lgani. Unaqa demang, Mohira to'rayimda. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ozgina chidang. Menga shu kerakmidi? Adashdim. İşandım, küydüm. Eğer bir onuma kere olsa, aytin, op gelemen. Halavat, hatır cemlik, irkillik gerek. Ulan akama konayı kırgızışmaydı da. Ondan başka, hamma narsam var. Qani ki, xo'sh.
Qara. Gaz tepasida tozalovchi vositalar turadi. U pastida kerak emas narsalar bor. Agar sabzavot, boshqa narsalar mana pastiga qo'yasan. Xo'p. Nobodo uyda nima bo'lmasa, menga aytasan. Yaxshi. Keni nima qilishini menga aytasan, xo'p? Ko'zim quloqim sen bo'lasan. Xo'p bo'ladi, tog'a. Kelishdik. Keyinchi tog'a dema, Sadi Sadullayevich degin. Endi men tog'a deb o'rganganman-da. Mayli. Qara, keyin qarab turishing kerak. Ko'ynelanda azmonlisan. Keyin aytgan narsalarni qilib tur. Rasa injiq. Agar ush bersa, xafa yurmagin, xo'p? Kelamga mas ekan-a, tog'a. Umma ish qilmas ekanlar. Malikalarda yashar ekanlar. Ha, shunaqa. Hamma joy changga botib ketibdi-yu. Avval bir sidra uylarni tozalab chiqib, keyin ovqat qilaman. Mayli. Faqat tuzuroq ovqat qilgin. Undaroq ovqatlar yemaydi-yu. Xo'p bo'ladi, tog'ajon. Unda o'zlardan so'rayman. Yulduz xon? Qayta boshlanadi. Yulduz. Labi oyjon. Sen meni mashinada haydab ket. Yulduz xon. Ana endi bemalol bir sidra uylarni yig'ishtirib olsangiz bo'ladi. Xo'p bo'ladi oyjon. Avval ishni oshxonadan boshlay qoling. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Anaqa oyjon, ichkarida kiyimlarimni joylashtirib chiqishim kerak edi. Shuni to'g'rilab chiqsa maylimi? Mayli qizim, boring. Bora qoling. Xo'p bo'ladi. Nimaga u yolg'iz o'zi toqqa bordi? Nega sizlar toqqa bordingiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada, kiyov yaxshimisiz? Qani o'tiring. Xudo. Kofidan ich. Yo'q, rahmat. Ichmayman. Suv ichaman. Qizim qalay? Yangi uylarga ko'nikib qoldimi? Ha, sekin-sekin o'rganyapti. Mana to'yni ham o'tkazib oldik, kuyov. Mingta gap so'z sharmandalik bilan. Ha, endi qizim sal noto'g'ri ish qilib qo'ydi-da, kuyov. Siz uchun chidadim, dada. Sizni yuzingizni deb to'yni to'xtata olmadim. Bilaman, Javohir. Katta rahmat sizga. Yuzimni yorug' qildingiz hammani oldida. Ha, mayli. Qalig ishni masalasida gaplashmoqchi edim. O'zingiz bilasiz, buyog'iga to'g'ri xalta bo'ynimga tushdi. Endi oila boqish kerak. Men aytgan joydagi yigitlar bilan uchrashdingizmi? Bordim. Bitta bola bilan gaplashdim. Bir dunyo papka berdi. O'qib chiqing deb. Men endi papkalardan o'qishga to'g'risi vaqtim yo'q. Bo'lsa yaxshi ish bo'lsin, bo'lmasa o'zim ish topa olaveraman. Nega sizga o'rganing dedi u? Bugun oq borib, boshqaruvni qo'lga olasiz. Hisob-kitobni ham. Xullas eshting. Xarajatlarni tan narxini chiqarib, qolganini o'zingiz olasiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Lekin bir savol o'ylantiryapti-da meni. Bu qonuniy o'zimga bo'ladimi yoki vaqtinchalik ishlaymanmi? Albatta qonuniy bo'ladi. Unda notariusga borib, xat hujjat deganlaridek, ertangdan tekshiruv kelsa, tilim uzun bo'lsin deyman-da, dada. Hozir dadam chaqiraman, kelinglar deyman, kap-katta odam. Bo'ldi. Bugun sizni nomingizga o'tkazib beramiz. Hammasi tayyor. Ham tayyor biznes. Agar aql bilan yuritsangiz, pul tagida qolib ketasiz. Tushundim. Agar pulni bekorga sovursangiz, barakangiz qochadi. Yo'q. O'ylab ishlatamiz endi, dada, yosh bola emasman-ku. Endi siz borsiz boshimda, maslahatlashib siz bilan ishlayveraman-da, dada. Ha, mart yigit ekansiz. Tan berdim. Rahmat. Meni oldimda turib berdingiz. Endi faqat yulduzni mahkam ushlang. Yo, albatta. Uni o'z holiga qo'yib qo'ymang. Bilasiz, u juda irodasiz, zaif qiz. Dada, siz xavotir olmang yo'g'idan. Hozir kuyov. Bemalol, dada. Alo. Qalaysan? Yaxshimisan? Ha, rahmat. Yigitlaringga ayt, hujjatlarni tayyorlab qo'ysin.
Bugün ana ve bitti zapravkamızını Cavahir'in nomiga o'tkazib beramiz. Albatta, bugün senga yetkazib oboradi hujjatlarni hammasini. Da. Yaxshi. Mana, ishim hal bo'ldi. Faqat hujjatlarni yetkazib bersangiz bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Yo'q, hujjatlar tayyor, mashinada turibdi. O'zi har doim olib yuraman pasportlarimni. Juda yaxshi. Ana endi kofe ich degan bo'lar-da, dada. Yaxshi bo'ldi. Ah, kofe so'ra. Yigit. Men o'ylagandan ham pishiq ekan. Darrov hujjatlargacha yetkazib olib kelibdi-ya. Hisob-kitob bilan qizimni ham oldi. Endi men unga yon bosishim kerak. Qizim uni qo'lida bo'lgandan keyin axir buni yedirishim ham kerak-ku endi. Har holda buni oldida tilim qisiq. Ahmoq qiz. Sharmanda qilib, misqollab yiqqan obro'yimni chelaklab to'kkandan keyin shu bolaga yalinamanda. Dada, endi hujjatlarni olib sekin Vladarskiyga boraman-da. Albatta. Axir u yer sizniki. Bemalol borib ishlashingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Bugundan boshlab u yerning xo'jayini sizsiz. Rahmat, dada. Unda men boraveray. Notariusga. Mayli, ruxsat sizga. Mayli, rahmat. Telefon qilaman, dada. Yaxshi o'tiring. Yıldızxon? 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 Oy. Bu nima ahvol kızım? Uzroyjon, uxlab qopman. Ha, buni qamasdi, kelin poshi. Uyda shuncha ish turib uxlab yotishingizni qarang. Chiqing, idishlarni yuvmaysizmi? Oyjon, hozir buvimga ketdim. Yordamchi jo'nataman degandilar. Men unaqa ish qilishga ustamasman-da. Menga qarang qizim. A siz kiyimlarimni tahlayman deb kirdingiz. Hech qisi yo'q. Men o'zim o'rgataman, o'rganasiz. Axir qachongacha bunaqa yurasiz qizim? Yap yangi kelin. Uyga kirib uxlab yotish uyatmasmi? Ko'cha sipirtirmayapman. Kızım, axir bitta oshxonada idish tovonlarini yuvib qo'yish shu ishmi? Axir bu joningiz ishga solmaganmilar? Biz uyimizda axir ishlarni ishchilar qilardi oyijon. A siz nima qilar edingiz? Men dam olardim, dars qilardim. Dugonalarim bilan kafe, restoranlarga borardim. Ko'rinib turibdi kızım. Rossa mazza qilgan ekansiz. Bo'pti, chiqing. Oshxonadagi idishlarni yuvib oling. Xo'p, oyijon. Voy tovba.
Marhamat, nima bo'ldi? Ko'rishib gaplashdingmi? Bu ketishda 2-3 yilga ham bormaydi. Yo'q, mol-mulk senga qoladimi ishqilib? Sizga shu kerakmi? Mayli, ajrashsang o'zim uylanaman. Nimaga meni qiynayapsiz? Ha, bolam o'zim katta qilay deyapman-da. Hoynahoy 6-7 oylik bo'lsa kerak. Bu xotiningni bir surishtirish kerak, bolam. Avval qishloqda bir yigit bilan gaplashgan ekan. Jessa kompaniyasini ochinglar. Jessa? Qurilishni men nazorat qilaman. Chunki shu sohada ishlaganman. Joyni azamat topadi. Gap. Sen qaynatingni ishga solasan-da, hokimiyat boshqa idoralardan ruxsat olib berasan. Bo'ldi. Bu kuygan piyozlar qayerdan keldi? Boring. Axlatga tashlang. O'zi dazmollis buzuq ekan. Qanaqa buzuq? Sen o'zing buzuqsan. Dazmol bit binoydek ishlayapti. To'g'ing yaxshigina dazmollab yurgandi kiyimlarimni. Senda azgina or-nomus, yigitlik g'ururi bormi? Sen qachondan beri bunaqa o'zgarib? Birovni puliga yashaydigan bo'lib qolding? Sizga nisbatan mehr-muhabbatim o'zgacha bo'lgan. Yo'q. Sizda bir gap bor. Gap yo'q. Gapiring. Eta qoling. Har kim puliga kerak. Shu desiz.